Kech kirib ketib qolmasin, kech kirib ketib qolmasin. Opa, qarib ketdim men, qarib ketdim men sizni kutib. Endi manda o'zi shunaqa kuttirib qo'yishligini ham borda. Odatingiz bor. Odatim bor, bu narsani hamma biladi doim. Keyin kuttirib qo'yganingizdan keyin aybingizni yuvadigan odatingiz ham bormi? Ha, yo'q, конечно. Bormi? Ha, bo'ldi, bo'ldi, bitta уже mandan deb qo'yaman. Bo'ldi. Aniqmi? Aniq. Aniqmi уже? Ha? Da. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Ovqati ham bo'ladimi o'shanda? Ya, tinchmi opa, ey. Настроение ko'tarib desadi. Yo'q, ey. Ya, o'zi sizni kelishingizdan beri ko'tarilib ketdi. Chakagim og'rishni boshladi. Yo'q, ey. Shu ikki og'iz kulganingizga chakagingiz og'riyaptimi уже? Da. Chakagi. Yo'q, ey. Yoshartirib olasiz shekilli. Sizni bir ikkitasini eshitdim, chakaga baquvvat deyishuvdi. Ana, ijodda nima gaplar kelgan? Ijodingizni kuzatib turaman beldan pastini. Beldan tepasini endi ko'ryapman mana. Lekin qattiq kuzataman ekanmi? Da. Mana misol uchun, mana misol tizzalaringizni o'zi yaxshi, men yaxshi bilaman, sizdan ko'ra men. 2003 misiz? 2003 manda. Malades. 2003. Nechaga kirgan bo'lasiz? 21. 21. Da. Ha. Uchiga chiqqan paytingizda, uchiga chiqqan paytingizda ekan-da. Uchiga chiqqan paytim 18 yoshda. 3 yil oldin bo'lgan. 3 yil oldin uchiga chiquvdingiz. Ha, sizdan. Demak, 3 yillik tajriba bor.